Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimiz Mirzo-Ulug'bek tumani Parkent ko'chasida joylashgan 8 qavatli novostroyka domni, 2 qavatida joylashgan 2 xonali kvartirani video obzorini qilib beramiz. Yaxshi sifatli remont qilingan kvartira mebel va texnikalari bilan jihozlangan 45 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Ko'rsatib turgan joyimiz prixoshka. Prixoshkadan kirganimizda o'ng tarafda yuvinish xonasi joylashgan. Bu joyda yotoqxona, yotoqxonaning razmeri 4.5. Bu joyga yana bitta orientiri yangi tushgan Tapovich most. 24 soat qorovullanadigan territoriyada joylashgan, parkovkalar ham muammo yo'q. Bu joyda oshxona joylashgan, kuxning garniturlari yasatilgan, Media firmasiga tegishli bo'lgan xolodilnik o'rnatilgan. Bu joyda ko'rsatib turgan joyimiz zal. Zal razmeri 4x4. Bu kvartira narxini opisaniga yozib qo'yamiz. To'liqroq ma'lumot olmoqchi bo'lganlar 99856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.